Assalomu alaykum, hurmatli akalar, ukalar. Mana Surxondaryodan sizlar uchun yana bitta yangilik. Mana Surxondaryodan Cobalt, Lacetti, yana Cobalt mashinasini Moskva, Rossiya bo'ylab yo'nalishga qo'ydik. Akalar, ukalar, telefondagi ekrandagi raqamlarga bemalol murojaat qilishlaring mumkin. Hamda Moskva, Sankt-Peterburg, Sankt-Peterburg, Moskva, Surxondaryoliklar, tanlovda adashmanglar. Komfortni olib borib, joylar adreslaringni olib adreslaringa qo'yamiz. I Sankt-Peterburgdan granitsiyaga, Moskvadan granitsiyaga chiroyli qilib olib borib o'tkazib olib kelamiz. Zolotoy koronadan qarzlaring bo'lsa ham, falshiy pechatlaring, pasportlaringda bo'lsa ham, ularga ham imkon darajasida yordam qilib, gaylarga tushirmasdan chiroyli qilib olib borib granitsiya qilib ham kelamiz. Mashinalarimiz hammasi komfortni. Rossiyadagilar uchun, Surxondaryoda, Rossiyada yurgan Surxondaryoliklar uchun ham Sankt-Peterburgdan ham, Moskvadan ham mashinalarimiz komfortni, chiroyli olib borib, chiroyli olib kelamiz. Dagovordan biron so'm nishini pul olinmaydi. Shu dagovorga qancha bo'lsa, shuncha pul olinadi. Tanlovda adashmanglar, akalar, ukalar. Surxondaryo uzun denov, Sho'rchi, Jarqo'rg'on, Termiz, Sherobod, Angor, Darband va Qashqadaryo, Samarqand, O'zbekistonda 12 ta viloyatida mashinamiz bor. Xudoga ming qalla shukr, mashinalarimiz hammasi yangi 2022-yil. Cobalt, Lacetti, Gentra avtomashinalari chiroyli qilib olib borib manzillaringizga yetkazib qo'yamiz akalar, ukalar. Bir so'm dagovor, dagovordan bir so'm pul olinmaydi lishni. Yana yo'lga ham gaylarga chiroyli qilib javob beramiz. Shundan Moskvadan, Sankt-Peterburgdan kimni pochtasi bor, O'zbekistonga olib kelish kerak, odam bor, bemalol murojaat qilaverasizlar. O'zbekistonda nomeri ham bor. I Moskvani ham nomerini qo'yamiz. Telegram, WhatsApp, Imo 24/7 ishlaydi. Akalar, ukalar, hozir ekranda nomer qoldiramiz. Bemalol telefon qilaverasizlar. Telefon ishlamasa, WhatsApp, Telegram ishlaydi. Qo'ng'iroq qo'yinglar, qo'ng'iroqlaringizni kutamiz.